Ishqi yo'q, ixlosi yo'q, bemuhabbat kimsadan. Ishqi yo'q, ixlosi yo'q, bemuhabbat kimsadan. Qirda o'tlab yuruvchi choripolar yaxshiroq. Pul topib aqlini yo'qotgan ko'zi och boyvachchadan boriga shukr aylagan bechora hollar yaxshiroq. Toatu iymoni yo'q qalbi qaro erlardan toatu iymonda bo'lgan musulmonlar yaxshiroq. Oqibatsiz mehri yo'q xeshu taboro do'stdan mehribonlik aylagan begona yotlar yaxshiroq. Befarosat behayo yoshi ulug' ming qariyadan ham hayolik ham ibolik navjavonlar yaxshiroq. Minnatu ta'naga bo'lgan xayri ehson oshidan mehnating haqqiga kelgan burdanonlar yaxshiroq.